Sharof Rashidov tanisam? Yo'q. 2-chi jahon urushida qatnashgan qaysi qahramonni tanisam? Bilmadim. Eshitdim yo. Qani Sharof Rashidov Stalin taniyoki Sharof Rashidov Toshkentga metro olib kelgan. G'alati bo'ldi. Salom alaykum. Sharof Rashidov tanisam? Ha? Kim bo'lgan? Artist. Qancha bo'lsa kavlisan, qarisan. 9-chi moyga chiqarish kerak. Shunday bo'lsa, tayyor bo'lish kerak. I ask that the Congress declare that since the unprovoked... Is it possible they do not realize that we shall never cease? Before all of us stood up to say enough. Konferensiyani ochildib e'lon qilishga ruxsat bergaysiz. Sharof Rashidov 1917-yil 24-oktyabrda Jizzax viloyati Sovungarlik qishlog'ida O'zbek dehqon oilasida tug'ilgan. Chaqaloq tug'ilganining ertasi kuni Rossiya imperiyasida proletariat inqilobi sodir bo'lib, hokimiyat Lenin, Trotskiy va Stalin yetakchiligida ishchi dehqonlar qo'liga o'tadi. Yillar o'tib, hayot o'zgardi. Yosh Sharof pedagogika texnikumini tamomlagach, o'zi tug'ilib o'sgan jonajon Jizzaxida ishlay boshladi. Aynan shu yerda kechki maktabning o'qituvchisi 20 yoshli Sharof va uning talabasi 17 yoshli Xursanoyning sevgisi tug'ildi. Sharof Rashidovning ijodiy qobiliyati tezda boshqalarning ham nazariga tushadi va uni Samarqand viloyatida tashkil etilgan Lenin yo'li gazetasiga ishga taklif qilishadi. Gazetada ishlash barobarida u Samarqand davlat universitetining filologiya fakultetiga o'qishga kirib tahsil ola boshlaydi. 1941-yili iyun oyida Sharof Rashidov filolog diplomini qo'lga oldi. Lekin barcha orzu va rejalari urush tufayli butunlay o'zgarib ketdi. Sharof Rashidovning turmush o'rtog'i Xursanoy G'afurovna o'z xotiralarini shunday eslaydi. 1941-yil urush boshlanganida Sharof aka bizning taqdirimizdan juda xavotirda edi. Shu yilning avgust oyida u Samarqand temir yo'l vokzalidan frontga jo'nab ketdi. Jizzaxdan otasi Rashidov va tog'asi Hamroqul Nosirov keldi. Poyezd vokzaldan jo'nashdan oldin Sharof aka har birimiz bilan alohida-alohida xayrlashdi. Keyin kutilmaganda o'z qarindoshlariga o'girilib, Xursanoyni Jizzaxga olib boringlar. Agar tirik va sog'lom qaytib kelsam, birgalikda yashaymiz dedilar. O'sha paytda men ota-onamsiz qolgan edim. Mening najotim faqatgina Sharof aka edi. 1941-yil diviziya askarlari Moskva ostonalaridagi frontning eng qahshatqich janglari davom etayotgan Istara daryosi sohilida dushman hujumini bartaraf eta olishdi. Minglab yurtdoshlari singari Sharof Rashidov ham fashistlarga qarshi martlarcha kurashdi. Moskva ostonalaridagi jangda ko'rsatgan qahramonligi uchun Sharof Rashidov Sovet Ittifoqining yuksak darajali Qizil yulduz ordeni bilan taqdirlandi. 1942-yil
1-avgustda Leningradni himoya qilish uchun qaqshatqi jang bo'ldi. Harbiy qismda yoshlar yetakchisi bo'lgan Sharof Rashidov haqiqiy jasorat ko'rsatib, askarlarni o'z ortidan ergashtirdi. O'zi bir nechta fashistni yer tishlatdi, dushmanni chekinishga majbur qildi. Beni va Arimin qishloqlari uchun jang paytida rota komandiri yarador bo'lib safdan chiqqanda, rotaning siyosiy rahbari Sharof Rashidov rotaga komandirlik qilishni o'z zimmasiga oldi. U shaxsiy qahramonlik namunasini ko'rsatib, qo'mondonlikni buyrug'ini muvaffaqiyatli bajardi va jangchilarni ruhlantirdi. O'zi rotaning birinchi safida jang qilib, jiddiy yarador bo'ldi. Shu tariqa kichik leytenant Sharof Rashidov uchun urush uning jiddiy yaralanishi bilan tugaydi. 1942-yil kasalxonada davolanishdan so'ng o'z uyiga qaytadi. Xuddi shu yili ular xursanoy bilan turmush quradi. Va 40 yildan ortiq vaqt davomida ajralmay birga yashadilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, chanasiz, zo'rbes tug'ladim. Men odam tanisizmi? Yo'q. Tanimaysizmi? Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim. Mabodo men bu odamni tanimaysizmi? Mabodo men bu odamni tanimaysizmi? Sizchi? A bular nima musiqa qo'ymagansizlar? Qo'yilgan. Bundan ham bor. Yo'q, bundan yo'q edi. Bular yordamchi fond. Bu nima bu? Nima bu? Oo. Mana onalari. Onalari. Mana otalari. Mana otalari. Mana kursanoy. Mana kursanoy opa bilan. Ha. Mana onalari. Ota-onalarining eski rasmlari. Mana. Men Sharof aka bilan bir yostiqqa bosh qo'yganda Berlin. Bu kişi bilen kılgın hayatımdı. Aytıp vermekçe ben. Bu kişi cüda büyük insan idiler. Cüda kemterin insan idiler. Hammasi ko'z oldimdan bir qasrab o'tyapti. Sharof aka juda ham o'z vatanini sevar edi-ku.